mana shu hunjarani beradigan bo'lsangiz rosa bo'lsa 55-60 oltmish foizini hazm qiladi ichgan ovqatingiz yesangiz qanday u oddiy qom ovqatni yesangiz qanday hazm bo'ladi bu yemizni bo'rdoqiga boqilagan buqalarga buzoqlarga sigirlarga bmumin bemalol bemalol Ularda effekti juda ham yaxshi Oddiy bo'lib, hozir bir tonna chorva hayvonlarini to'yimli va sifatli oziqqa bilan boqmoqchimisiz unda ushbu video siz uchun assalomu alaykum sardaruz kanali hurmatli tomoshabinlari sizlarga bugun katta bir zavodga keldik toshbolt ota brendi ostida ishlab chiqarila turgan ushbu granula qilingan yemlarni parda pishiriladi haqiqiy va undan keyin granula qilinadi bularda hazm jarayoni 80-90% gacha bemalol hazm qilishi mumkin o'n besh xilga yaqin komponentlar bu yerda mana har xil narsalar mavjud hop kepak deysizmi makka deysizmi bug'doy deysizmi o shirin kepak va mana bu yerda semechkani mana shunday ho'p shrotlari va kunjara va undan tashqari kalsiy va undan tashqari yana vitamin va boshqa elementlar qo'shilganligi sababli molda ham ozuqaviy ham Ha, hazm bo'lganda o'ziga energiya olishligi ancha zo'r bo'ladi agar siz e, oddiy o'ylab qaraydigan bo'lsangiz mana shu kunjarani beradigan bo'lsangiz rosa bo'lsa ellik besh oltmish foizini hazm qiladi qolganini esa atxod qilib go'ngga chiqarib yuboradi a endi bularda sakson to'qson foiz hazm bo'lganligi uchun va maxsus parda pishib undan keyin granula qilinganligi uchun xohlasangiz mana shu holatida xohlasangiz o'tib turib berishingiz mumkin bo'ladi ham semirishga ham sut ko'paytirishga har tomonlama universal yem hisoblanadi bularni e, mollarda effekti juda yam yaxshi shuning uchun sizlarga kattagina bir zavodga keldik oddiy granula qilingan yem bilan e, ushbu yemni afzalliklari haqida bir og'iz gaplashib o'tib ketamiz qani ketdik tayyormisiz layk like bosishni unutmang kanalimizda mehmonlar подписаться bo'lishdi va chorva hayvonlari bor do'stlaringizga ushbu videoni поделиться qilib qo'yishni unutmanglar hurmatli tomoshabinlar endi so'z navbatini ushbu zavodni ya'niki katta bironesi bor odamni o'zlarini suhbatga chorlaymiz assalomu alaykum sardor aka assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar vaalaykum as assalom bu yemimizni asosiy afzalliklari siz mana birinchi aytib o'tdingiz parda pishishi aha parda sakson to'qson foiz bu sanoqli zavodlarda mavjud bo'lib o'zbekistonda ham yani sanoqli zavodlarda bu oddiy oddiy granula emas bu parda pishgan ya'ni kim pishgan ovqatni yesangiz qandayu oddiy xom ovqatni yesangiz qanday hazm bo'ladi uni chuqur tushuntirish shart emas bizni yemimiz afzalliklari vitamin kalsiy ta yog'i va mana ko'rsatib o'tishingiz mumkin bu yerda protein qo'shamiz cheklangan miqdorda o'zimizni normalarimiz bor proteinn ishlab chiqarib qo'shamiz bu nima bu bu uni uni unida ya'ni o'sha mikro makro elementlar mavjud <laughs> bo'lgan bundan tashqari o'sha chet eldan keltirilgan o'zimizi e, vitaminlar olamiz maxsus vitaminlar bor shuni qo'shamiz tuz hamma yo'g'ini ochiq oydin aytamiz tuz vitamin yog' o'sha mikroelementlar kepak o'sha donli mahsulotlardan ya'ni makka makka bug'doy o'sha guruchni kepagini qo'shamiz ma'lum bir vaqtda mavsumga qarab guruchni sinig'ini o'sha guruch qo'shamiz bu pista pistasrota pista kunjarasi bu paxta kunjarasi bu kalsiy trikalsiy fosfat shu komponentlar bilan e, ishlaymiz hammasi ratsion bo'yicha ratsion bo'yicha bo'yichaaiz bu yemimizni bo'rdoqiga boqilayotgan buqalarga ham buzoqlarga ham sigirlarga ham berishlari mumkin bemalol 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 uyutish shart emas asosiysi uyitsa ham bo'ladi lekin uyutmay bersa ham bo'ladi hidi ham ajoyibda buni hidi bir o'ziga bir jalb qiladigan ajoyib hid chunki mana shuncha narsa birdan pishganda bilsalaring makka qanaqangi bir shirin e, hid bodroqda bilasizlar a ozgina shakar aralashtirib yorga mana shunaqangi bir shirin hid chiqaradi makkani o'zi bir nuqtaga to'xtalib o'taman mana doktorga borsangiz ham parlangan ha. ovqat yeng deydi hazm bo'lishi zo'r bo'ladi parlab yeng deydi parxez yai parlab yeng parlangan ovqat yeng ya'ni, yani hazm bo'lishi zo'r bo'ladi yani mana bundan kelib chiqadiki parda bu pishadi ya'ni oddiy granula apparat emas bu do'stlar oddiy granula apparatdan farq qila olmaydi faqat yemingizni presslab beradi xolos bu faqat oddiy press emas parda pishirib keyin presslaydi bizni afzalliklarimiz shundan iborat ho'p yana bir shu narsada guvohi bo'ldim bu yerda nomi qayerda deb so'raydigan bo'lsalaring nom chiqarilgan kelyapti brend xudo xohlasa uni nomlari bilan chiroyli qilib chiqarib beramiz va ushbu emlarni olmoqchi bo'lsalang ekrandagi nomerga aloqaga chiqsalang bo'ladi dostavkalari qanday bo'ladi vodiy bo'ylab hozir bir tonnadan tepasini dostavka qilyapmiz xudo xohlasa bir tonnadan tepasini dostavka qilamiz bir tonnadan tepasi yemxonalar bilan ham shartnoma tuzamiz yemxalar bilanbizga farqi yo'q naqd pul ечислениеya'ni pul o'tkazish yo'li uni ham farqi yo'q farqi yo'q xohasangiz kartadan bemalol to'lasangizbo'ladi biz shartnoma tuzamiz ha o'nta yigirmata moli bor odamlar bu yerga bemalol murojaat qilishlari mumkin va buni soatiga to'rt tonnadan ishlab chiqarishar ekan shuning uchun bemalol qo'rqmasdan nechta tonna bo'lsa ham o'zlaring bemalol zakaz qilsalaring bo'ladi va buni berganingizdan keyin molingiz to'g'risi boshqa yam bersangiz yemay qo'yishi ham mumkin chunki buni hidi bir ajoyib bir haligida nima desam bo'ladi bir sardor aka shashlik yegan odam makaron yemaydi to'ppa to'g'ri xuddi o'shanday buni hidida bir men endi hozir qiluvchi o'zini ya'ni ruschalab aytsa спеифичски ya'ni o'zini jalb qiluvchi nimalari bor ha xuddi ziyon emas buni ta'kidlab o'taylik ziyon emas ziyon emas yo'q ziyon narsani biz bu endi mana ular qo'shilganini hisobiga shunaqa shirin hi chiqyaptimi yo' ya'ni pishgan ovqat qanday shirin bo'ladi bir birini mazasi bir biriga o'tadi ha hozir shuni hammasini aralashtirasiz bu effektni bermaydi bir multfilm esimga tushib ketdi колобок колобок degan haligi колобок yangi pishganda bunday chiqadi deb haligi tulkilar ha bo'rilar tulkilar hidlab oladi xuddi o'shanday bunda ham bir pishganni hisobiga qanaqangi yangi uzilgan tandirni nomi sal кислыйrog'i tamda shunday narsa mujassam bo'lyapti ho'p shuning uchun mana qo'rqmasdan aytishimiz mumkin mana bu zavod katta o'sha don ishlab chiqarish bo'yicha spes bu yoqdan keltirilgan chet davlatdan va Iı, tayyor mahsulot mana shu holatda bo'ladi va sizlarga qoplarda e, necha kilo ellik kilo qirq besh kilo o'ttiz kilo ellik kilodan ellik kilodan mosi elli kilo qirq kilo ellik kilodan endi qizig'i yo'q bizga qanaqa zakaz bo'lsa buyurtma berishsa uni ham bajarib beramiz tushunarli hurmatli tomoshabinlar xulosa o'zingizdan xudo xohlasa hozir bu yemdan ozgina o'zimizga xaltalaymiz va undan keyin borib mol yetirgan joydan bitta videoni ko'rsatib o'tamiz mana hurmatli obunachilar qana qilib uy sharoitida yishini ko'rishingiz mumkin mazza qilib yeyapti o'ziyam farqi bo'lishi uchun mana u tepasiga sepib qo'ydim Yishi zo'r xudo xohlasa